Bo'rov aka, Luxline jamoasi xalqimizga yanada qanday bir xizmatlarni taklif bera oladi? Bugungi kunga kelib quruvchilarimiz xonadonlarni под ключ remont bilan topshirishyapti. Bunga misol bo'lishi mumkin Texta Group, Yuksalish, Elite Building va Sar House. Bizning Luxline jamoamiz oddiy потолок dan premium darajadagi потолок larga ham bitirib berish imkoniyatiga ega, qancha дом bo'lsa ham, chunki jamoamiz juda keng va shuni hisobiga nafaqat Samarqand, balki butun bir O'zbekistondagi quruvchilarni hamkorlikka chaqirib qolamiz. Nega aynan Luxline tanlash kerak? Bizda mahsulotlar ishlab chiqarishidan to'g'ridan to'g'ri, malakali mutaxassislarimiz esa eng qiyin потолок larni ham bitirib berish imkoniyatiga ega. To'lov shartlari quruvchilar bilan qanday amalga oshiriladi? To'lov shartlarimiz xohlasa pul ko'chirish orqali yoki naqd turda ham bo'laveradi. Siz Luxline'dan oddiy потолок profillaridan tortib premium darajadagi profillarni ham topishingiz mumkin. Bularni siz alohida yoki o'rnatib berish bilan birga xarid qilishingiz mumkin. Murojaat uchun pastdagi raqamlarga aloqaga chiqamiz.